Qiziqarsiz do'stlar, davom etamiz. Ovozinglar. Mana hozir qarsagilarga yarasha navbatdagi san'atkorlar tashrif buyuradi deb o'ylayman. Meni fikrimcha yana bilmadim kim. To'g'risi biz hali bilmaymiz, chunki mehmonlar birdaniga tushib qolishyapti bu bekatda. Yangi yil bekati. Yangi yil bekati. Qorbobo kutib olaman ularni. Bekati. Kim bo'lsa bu bekatda, qani bo'lmasa bu bekatda kim bizda? Qorbobo kutib olaman. Ey, salom, salom! Kuba! Eski shahar, Jasmin! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eski shahar guruhi! Assalomu alaykum. Yusufxon Nurmatov! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kelinglar. Bular qanaqa kiyinib kelishibdi? Boyaga bizni bugungi ko'rsatuvimizda navbatchi so'zimiz bor edi-yu. Bayram anoromida qanaqa? Yangi yil anorom. Yangi yil anorom. Yangi yil anorom kiyinib kelsinlar. Shahar guruhi bugun yangi yil anorom bo'lib kelishdi. Xush kelibsizlar yangi yil bekatiga. Xo'sh, nima gap endi, Jasmin? Assalomu alaykum. Keling, mana qilib qilaylik. Qiz bolalar bu yoqqa o'tiribsiz, mana o'g'il bola o'g'il bola bo'lib tersak chiroyli chiqadi. O mana. Qani ketdik, mana endi yomon qilamiz. Boshladingiz, guruhi boshiga aylanib ketdingiz ya'ni. Avvalambor assalomu alaykum. 40 yotgan yangi yillar muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingizlarga ham. Menga Alisher aka aytdilar, Jasmindan jahon so'ragin, soch tabiiy shunaqami, endi bilmadim, havas qildilarmi? Bilmadim, endi havas qildim. Ko'ra olmayman Jasmin. Siz bilardingiz aktyor shoda. Voy, voy, voy! Nima bu? Astag'firlar, yo'qol! Kim? Nima? Astag'firlar, kiribdi-da. Sag'vaq chiqib keldi. Ko'rat zo'r tog'iga. O'takamni tushirdinglar. Yangi yilda menga yurak kerak. Ne unaqa odamlar, ey? Mana yana cho'chib tushdim. Ya bitta alkash. Men qarzabar cho'chib o'zim. Qarsa bar kiribdi, alkash. Yusufxon gapir. Aziz. Hammasi joyidami ishqilib? Yusufxon gapir. Yaxshimi hammasi? To'xtanglar, Pepsi beray, o'zingiz berasizlar hozir. Demak, nima qilamiz? Shartga o'tamizmi? Shartga o'tganmiz. To'xtanglar, bitta savol beraylik metro haqida. Mana yangi yil bekatida tushib qoldinglar. Qachon oxirgi marta metroga tushdingiz? 5 kun oldi. 5 kun oldi? 5 kun. Maladis, maladis. O'sha mashinamni parkovkaga qo'ydim. Gazga o'chirib boshlanganda mashinani tashlab ketib metroga yo'q, yo'q, o'zi nimadir o'sha tushkim keldi. O'sha jetonlarni tashlash sog'indim. Men Jasmin, sizchi? Men metroga tushganimga 1 oycha bo'ldi. Xalqlar do'stligidan tushib, Mustaqillik maydonidan chiqib, keyin u yerdan skverlarni aylanib, yana kim bilan edingiz o'tdi? Oyimlar bilan. Oyizlar bilanmi? Oyim, xolamlar. Aylandingizlar. Aylangandingizlar. Yaxshi, yaxshi. Unda yaxshi. Xo'p, endi biz sizlarni yana ozgina qiynaymiz. Qiynaymizmi yo'qmi? Voy, tomoshabin qaranglar. Biz hozir davramizga Kubani, Sarvar Kubani va Jasminni taklif qilsak-da, ulardan biz qo'shiq eshitamiz, faqat u qo'shig'ini qiyinroq bir holatda aytishiga to'g'ri keladi. Olqishlar bilan Jasmin va Kubani davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Endi 5-da mana shu hozir boshlaymiz, ana shu aytishingiz kerak bo'ladi. Demak, qo'shiq kuylagan holda hozir Sarvar Kuba 5-da sayohat qiladilar. Ketdi, marhamat. Ketdi, qarsagilar. Boshlandi, o'tirdingiz. Voy. Ketdi qo'shiq. Nima? Qo'shiq, qo'shiq. Ey, to'xtang. Ey, to'xtang. 5-da bu ana shunday yiqiladi. Yiqiladi. Qo'shiq, qo'shiq. Ne demek şöyle tamam mı? Aşırlar koşuk et koşuk. Ben o zikir ses yakını televizyonu görür mü? Ey vahşi yu bu. Davay davay. Aşırlar. Ha? Kaysa aşırlar. We wine take away balabom. Aha. Use da be baladom. Aha. Unte da ge baladom. Ale ale ale. Iki da vi da la visa. Tu tu da be bi da be disa. In ale be da la dom. Ale ale ale. Hey hey. Ve Tinesi'ye tutkunu. Tinesi. Vay vay vay. Balan o. Balan balan. Ben etkem o. Tepeli git çıkın. Vay. Vay vay. Balan balan okey böyle. Böyle böyle. Vay. Yukol.
آکه میخوام اکه نمی خری هسته یعنی الکش کنو آلده تیل کنه شب گرد که گرد شکن جسمین یا گرم زمین گرمز من؟ یو یو من خورقم همه چی فقط اشیه دی یا خورقمه خری من همه پرکت قیمت دورد چون گرلمه اوی زیقی سیزن مایله فقط چون گرلمه بوده من خورقم هم لکن همه خورقت حقیقت مه جسارت مه جسارت الله سیز چی؟ سیز چی؟ سیز یه قزقمه بولده این نشلانه بلد نوت ده ایت سیزم یخشه شار بولست باش لدید خوشق خوشق آقبلک گایم تشکنلی تماخن تک مرجانلی آقبلک گایم تشکنلی تماخن تک مرجانلی آینمایدی کلمایدی اکسن خدرنی بلمایدی آینمایدی کلمایدی اکسن بلمایدی Ta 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 یار سینه ویلسم جسارت سیور نگیم سیز تیار مسیز سیز چی؟ من مرخم منه شو یوسف خواه اوکه بیرین ده منه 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 کت ده آها نمه شلید بیری یار سینه ویلسم کنه برم Sağınsam suret. Okey. Ya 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 avınsam severme deyin. Aha sevadı. Birden. Birden vazgeçsem. Oyey. Yüreğim üzüp versem. Ahay. Can. Yaşı yaşı böyle böyle böyle. Vay vay vay. Vay televizör geç tut böyle. Birden vazgeçsem. Yüreğim üzüp versem. Canım ne de kılsam sever mi dinle? Böyle yiyeceğimiz yiyeceğimiz. Vay Ali Şerik'e kalın şarkı kere. Masası bu evet kaltırı yaptı. Yarane, yarane. Rap dişi yaptı. Yarane, yarane, kadip azar verme can. Böyle böyle. Yeçin, yeçin, yeçin. Yeçin. Vay, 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 vay. Vay, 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 Yusufan. Vay, Ali Şerik'e mesela. Vay, vay, vay! Mahalladi okeyler çakırmı? Goldu! Yeçin, yeçin, vay, Ali Şerik'e. Okey! Rakı mı kılıyla? Yeçin okeyler. Okey, itibar. Koyular aynı ketti. Kaleye buldu. Okey, koyuluyor. Haa! Yürüyün, bence. Bari yine. Kaleye buldu. Okey, Rahman. Gülüyor. Rahman. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, mana endi yosh iste'dod egalaridan biz nima tinglaymiz, Jahongir? She'r emas, qo'shiq. Qo'shiq. She'ri bor, qo'shiq tinglaymiz. Marhamat. Yusufxon Nurmatov, olqishlar bilan kutib olamiz, marhamat. Farları terelgey Sende en güzel cemal Fakat gülden yerelgen Yar yolinge karısam İfarları terelgey Sende en güzel cemal Fakat gülden yerelgen Düşte korsam suratin Kokta parvaz etemem Nasip etsin yar vaslin Parvan edeyim o tamam Düşte korsam suratin
parvoz etaman nasib etsin yor vasfing parvona deg utaman yor yo'lingga qarasam iforlari qaralgay sendeng go'zal jamol faqat guldan yaralgan mohim bag'rimni tilgan oxim bo'l hamrohim go'zal yor bo'lsa agar kech gunohim borimni olgan mohim bag'rimni tilgan oxim bo'l hamrohim go'zal yor bo'lsa agar kech gunohim tushda ko'rsam surating ko'kda parvoz etaman nasib etsin Yorvasling parvona deg o'taman Tushda ko'rsam surating ko'kda parvoz etaman Nasib etsin yorvasling parvona deg o'taman Yor yo'lingga qarasam iforlari qaralgay Sendeng go'zal jamol faqat guldan yaralgan Yor yo'ling qarasam iforlari qaralgay sendeng go'zal jamol faqat guldan yaralgan faqat guldan yaralgan yor yo'lingga qarasam endi navbatdagi qo'shiq hozir drive bo'ladi eski shahar guruhi Jasminga navbatni beramiz marhamat Arslonim bor, arslonim sanim Mana, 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 mana arslonim Arslonim
Sizlarni mana shu bekatda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ilohim yo'lingiz har doim ravon va uzoq bo'lsin. Kirib kelayotgan yangi yil hammangizga ijodiy ulkan muvaffaqiyatli ulkan parvozlar sizlarni hammangizga nasib qilsin. Endi esa sovg'alar, marhamat. Yaxshi. Bugun urf qo'llab ketmaysizlar. Eski shahar guruhiga. Yusufxon Nurmatovga, Yusufxon sovg'alar. Jasmin. Rahmat, rahmat. Kuba. Hozir ochishingiz kerak bo'ladi. Yusufxon, oching. Buni ko'raylik, Yusufxon nima sovg'a olishni ko'rish kerak. Ko'rishimiz kerak. Aka, yana qo'rqmayman ochgan. Lay. O'lib qolmagan bo'lsa bo'ldi. O'lib qolmagan bo'lsa bo'ldi. Rahmat, rahmat. Har bitta sovg'aning ma'nosi bor. Ochoch. Ma'nosi sabablari bor. Yusufxon Nurmatovga uzun paypoq o'rtoqlar. Buni bildim nimagaligini. Buni bildim. Uzun paypoq. Buni bildim. Buni bildim. Uzun paypoqnimi? Ha. Oshda ko'rishuvdik. Oshda ko'rishuvdik. Hammada uzun nasi kiygan, men piyatki kiyuvdim. Chunki umuman yo'q edi paypoq. Yo'q, piyatki bor edi. Piyatkiyim bor, chunki u oyoq kiyimni naski bilan, uzun naski bilan kiyib bo'lmas edi. Ya, unaqa oyoq. Endi buni qarang, oldin uzun naski chiqmasdan oldin mana 10 yil oldin kiyilardi-yu. U chunki unda unaqa oyoq kiyimli yo'q edi. Ya, bucha. Intervyu uchun buni endi buni ham bildingiz nimagaligini. Albatta, albatta. Nimaga ekan? Intervyular uchun buni Yusufxon Nurmatov intervyularda ishlatadi. Lekin esimdan chiqazib yubordim, o'sha adashmasam muxlislar ham esimdan chiqazib yubordim. Yo, biz yana esiga solib qo'ydik. Endi bir. Sizlar hali davom etadi intervyu. Sizlar hali davom etadi intervyu. Hali tugamagan. Muborak bo'lsin. Tabriklayman. Demak, xo'sh, Jasmin, sizga sovg'iz. Marhamat, Jasmin. Ya, hozir. Sochga dazmol bo'lsa kerak. Albatta. Dazmol sochingizga Alisherga qiylanmang dedilar. Qachonlardir soch tekis ahvolda ham ko'ramiz Jasminni. Muborak bo'lsin. Rahmat. Xo'sh, Kuba siz. Rahmat. Kuba sizni sog'ingiz. Xo'sh. Dori. Vasvasagi. Ko'rsating, operatorlarimiz ulgurmadi. Vasvasagi. Shu vasvasalarni ozgina jilovlab olish niyatida. Muborak bo'lsin, yigitlar, tabriklaymiz. Vasvasagi. O'qing. Bering, o'qib beraman. Vasvasagi, tinchlantiruvchi, nerv chiqqanda, asabiylashganda, vasvasaga tushgan, tutganda qabul qilinadi. Asab xarma. Ana. Endi esali sovg'a bar. Yangi yil muborak bo'lsin. Mana endi esa bugungi kechani yakunlash baxti aynan mana shu yoshlarimizga nasib etdi. Bundan oldingi kelgan katta ulug' san'atkorlar ham kelishdi, ular ham ijod qilishdi, lekin baribir qachonlardir yoshlarga imkon va ularga yo'l berish kerak. Bu ham katta simvolikni qanaqadir bir boshqacha bir holat. Shunday ekan do'stlar, hozir biz sizlar bilan bugungi dasturimizda Bekat shousida eng so'nggi yangi yil qo'shig'ini tinglaymiz va kuylaymiz. Marhamat. Marhamat. Все ближе к нам сказочная ночь. Скоро все сбудется, волшебная ночь. В глазах горит огонь, мы ждем его снова вновь. В небе яркие звезды хотят нам помочь. С Новым годом, Бабчан, с Новым годом, Мамчан, с Новым годом, друзья и моя семья. С Новым годом, Бабчан, с Новым годом, Мамчан, с Новым годом.
Aziz teletomoshabinlar, aziz hamyurtlar, kirib kelayotgan 2020-yil albatta hammamizning uyimizga baxt, quvonch, sihat salomatlik olib kirsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtimizga ko'z tegmasin. Bayram muborak bo'lsin azizlar. Yangi yilingiz bilan. Aziz do'stlar, barchalarni 2020-yil yili bilan tabriklayman. Omadli bo'lsin. Bizni gapimni gapiraverma. Bizni bosh homiyimiz. Pepsi savdo belgisi. Bizni bosh homiyimiz. Huawei. Huawei va biz albatta minnatdorchilik bildiramiz hamkorlarimizga. Urgaz gilamlari va Mebel House do'koniga ham minnatdorchilik bildiramiz.